Assalomu alaykum. Qadr baland qadrdonlarim. Mana yangi tandirimni qurdim, non yopayapman deganimda birinchi somsa yopmaysizmi degan qadrdonlar bo'ldi. Mana somsa yopyapmiz. Kuzning birinchi kuni, avgust oyining birinchi chislasi. Faqat internetim tugab qopti. Pul quysam qo'yaman. Keling yeb ketasiz. Inshaalloh birinchisi uyaltirmasin ishqib. Yeganlarni dardiga darmon bo'lsin, bir-biriga ofiyatli qilsin Allohim. Hammamizni barcha jumlai mo'minni orzu niyatlarini amalga oshirsin Xudoyim. Mana. Xayrli barokatli qilsin, o'nimini bersin, rivojini bersin. O'zi non, somsani inshaalloh nima qilaman? Alloh yuqtirgan kasb hammada ham bor-ku, maqtanish emas. Yana opajon maqtanib yuboribsiz demasin. Yaxshi kuzatuvchilarim. Xayr, omon bo'ling, yaxshi kunda, to'ylarda, tomoshalarda uchrashib yurish nasib qilsin.